quddus ismining ma'nosi allohning muborak ismlaridan biri al quddus nuqsonlardan xoli va qur'oni karimning hashr surasi yigirma yettinchi oyatida zikr qilingan subbuhun quddusun rabbil va ruh poklik bilan yod qilamanki ruh farishtalarning parvardigori pokdir ushbu ism bilan rasululloh ham ulug'langanlar ruhul quddus muqaddas ruh ism ma'nosi muqaddas poklik quddusi osor poklik pok nishonli quddusi ruh pok ruhli quddusi sifat muqaddas sifatli quddusi sirishi poklik tabiatlik pok tabiatlik qudsiy komil <Kömmel> inson poklikka mansub inson demakdir quddus demak barcha ayblardan xoli munosib sifatlardan pok mutloq muqaddaslik va mutlaq poklik allohning o'zigagina xos bo'lib bu zot jalilai va ismlari ayb va nuqsonlardan xoli demakdir ushbu oliy sifatga nisbat qilingan quddus sharafli zot oliylar ham gulshan ichra ko'p bo'lgan shulardan biri hazrat alisher navoiyning quddusu surruhu hikmatlar sirining xazinasi deb ulug'laganlar hazratning ustozi do'sti abdurahmon jomiydir ismni e'zozlash va hurmatlash va erkalash turlari abduquddus quddus Abdul quddusbek quddusjon said quddus said quddus siz o'z ismingiz ma'nosini bilasizmi agarda bilmasangiz bizning kanalimizga kirib o'z ismingiz ma'nosini to'liq bilib olishingiz mumkin sizni albatta kanalimizda kutamiz